Qizlar, man съёмка dan charchab tepaga chiqsam, manga Hamida shunaqa ужин tayyorlab qo'yibdilar. Beshta, bitta o'zizga. Bitta o'zimga beshta. Ya, hozir dumlarim keladi, shu uchun ham. Вообще, uyda, to'g'risi, hech qanaqa продукт olib kelmagandik. To'g'risini aytaman, bu narsalar hammasi съёмка uchun kelgandi. Съёмка ni qilib bo'ldik. Buni qaranglar. Hamida, rahmat kattakon. Boshlasang. Xursand bo'lib ketdim. Qaranglar, qanaqa. Mana shu tayyor ovqat bo'lsa borku, jonimni berib yuboraman-da. Chunki men ovqatga erinaman-ku. Вообще, yana foydali ужин tayyorlabdilar. Qoyil, молодец. Rahmat. Ay, Hamida. Kim kelin qilsa ham borku, mazza qiladi. Xurshida bonu Xurshidovna. Hamidani anaqasida. Xurshida bonu.